Xitayning xalqaro saqchi tashkilotining qizil tutish buyrug'ini qalaymaqan ishiltish ahvoli tekshirilishga boshlandi. 29 aprel kishilik huquqni kuzatish tashkilotining Twitter sahifasida xabar qilinishicha, Amerika palata a'zosi Amerika adliya ministrligidan Xitayning qizil tutish buyrug'ini qalaymaqan ishiltish ahvoli haqidagi uchurlar bilan ta'minlashni talab qilgan. Xabarda Amerikadagi Jumhuriyatchilar partiyasi bilan Demokratlar partiyasi ichidagi Marco Rubio va Patrick Leahy Amerika adliya ministri Jeff Sessionsdan Xitoyning xalqaro saqchi tashkilotining qizil tutish buyrug'ini qalaymaqan ishiltish haqidagi uchurlar bilan ta'minlashni talab qilgan. Juma kuni palata a'zosi Marco Rubio ishxonasi bir parcha yozim bayonot e'lon qilib, Xitoy xalqaro saqchi tashkilotining qizil tutish buyrug'ini qalaymaqan ishiltib, chet elda yashayotgan o'xshamagan ko'z qarashdagi kishilar va ularning Xitoydagi tuqqanlarga buzg'unchilik qilayotganligini hamda Xitoyning yo'lsiz muomilasidan qichib chet elda yashayotgan Xitoy fuqarolarini Xitoyga qaytib ketishga majbur qilganligini oshkor qildi. Istanbulda Sharq Turkiston qon yig'lavotidu temasida birlashma faoliyati olib berildi. 29 aprel Turkiyaning Istanbul kichik chekmaja Yahya Kamal Bayatli kultur va san'at markazida Sharq Turkiston qon yig'lavotidu temasida Xitoy rejimi Sharq Turkistonda elib berayotgan bostirish va zulmni tunishtirish faoliyati o'tkazildi. Bu faoliyatni Turkiyada faoliyat qilayotgan Hoja Ahmad Yasaviy va Irfan Vaqbi, Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyati, Sharq Turkiston muhojirlari jamiyati, Qozon turklari jamiyati, Qozoq turklari ilm va tadqiqot jamiyati, Korkut ata jamiyati qatorliq tashkilotlar birlashib tashkil etdi. Faoliyatga Uyg'ur va Qozoq qirindoshlari bo'lib 500 ta kishi qatnashdi. Faoliyat istiqlol marshi bilan boshlanib, orqadan Xitoy rejimining Sharq Turkiston xalqi ustidan elib berayotgan milliy kamistish, irqiy qirg'inchiliklar aks ettirilgan silliq film ko'rsatildi. Faoliyatda kichik chekmaja rayonining muavin raisi Mahmad Basim Mufti o'g'li, Adalet va Taraqqiyot partiyasi kichik chekmaja rayoni tashkilot bo'limining raisi Mustafa Qo'rqutbek, Milliyatchi harakat partiyasi kichik chekmaja rayonlik tashkilot bo'limining raisi Said Ahmad Ko'kalli qatorliklar so'z qilib, Sharq Turkistonda bo'layotgan zulmni biladiganligini, o'zining Sharq Turkistonda azob chekayotgan qarindoshlari haqida tegishlik mas'uliyatini ado qila olmaganligini, bundan keyin o'zlarining Sharq Turkistondagi qarindoshlarining yonida bo'lish va ularga yordam qilishga va'da berganligini bildirishdi. Faoliyat yana Hoja Ahmad Yasaviy va Irfan Vaqbining raisi Ilyas Saka Apendi, Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyatining katibi Abdul Ahad Abdurahman, Qozog'istondan kelgan Otyurt jamiyatining vakili Ilyan Qanash Mirzayov, Sharq Turkiston muhojirlari jamiyati raisi Sadatdin Oqyo'l qatorliq jamiyat yetakchilari so'z qilib, Sharq Turkistondagi qarindoshlarimizning hozirgi ahvoli chet ellarda yashayotgan muhojirlarning nimalarni qilish kerakligi haqida to'xtaldi. Oxirida Qur'on tilovat qilinib, Sharq Turkistonda zulm chekayotgan hamda shahid bo'lgan qarindoshlarimizga atab duolar qilindi. Tafsilotini kanalimizdan ko'rib olasizlar. Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisining Avstraliyadagi ziyorati muvaffaqiyatli oxirlashdi. 29 aprel Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyati raisi Qo'shimcha Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatulla O'g'izxonning Avstraliyadagi ziyorati muvaffaqiyatli oxirlashdi. 18 apreldan 29 aprelgacha davomlashgan 10 kunlik ziyorat davomida Avstraliyada faoliyat qilayotgan Sharq Turkiston jamiyati raisi Nurmuhammad Apandi, Ustoz Abdusalom Olim va undan boshqa Uyg'ur muhojirlar bilan Sharq Turkiston xalqining kelgusiga chetildigan temalarda fikrlashdi. Ziyoratning oxirida yana Avstraliyaning Adalay shahrida Ustoz Abdusalom Olim va Avstraliyadagi qarindoshlari bilan uchrashib, Sharq Turkiston da'vosida yetmoqchi bo'lgan nishon va kelgusi g'oyalar haqida fikrlashdi. Hamda qarindoshlar bilan birga Avstraliyadagi Sharq Turkistonliklar qabristonligini ziyorat qildi. Afg'oniston davlat bexatarlik idorasi yanada kameralik bomba hujumi yuz berdi. 30 aprel Qrim agentligi xabarida bildirilishicha, Afg'onistonning Kabuldagi davlat bexatarlik idorasi binosiga yaqin joyda orqa-orqadan odam bomba hujumlari yuz berib, 3 nafari muxbir bo'lib, jami 25 odam hayotidan ayrilib, 45 odam yaralandi. Xabarda mazkur voqeaning javobgarligini Daish terrorlik tashkiloti ustiga olgan bo'lib, hujumlarda o'lganlarning orasida biri Fransiya xabar agentligining muxbiri va ko'p sonli jurnalisti borligini Hujumchilar bu qatim terrorlik vaqasi paydo qilish uchun Afg'oniston davlat bexatarlik idorasi binosi va NATO vakolatxonasi bilan
ko'plagan davlatlarning elchixonasi joylashgan shahar markazidagi shoshturoq rayonini tanlaganligini, birinchi portlashni mototsikletlik odam bomba hujumchisi badaniga tengib olgan bombani portlatganligi, ikkinchi portlashda muxbir qiyofasiga kirib olgan odam bomba hujumchisi muxbirlarning orasiga kirib kameraga o'rinlashtirilgan bombani portlatganligi, oldingi qatimli hujumda yaralanganlarga yordam qilish uchun borgan kishilar bilan naq maydondagi ahvollarni suratga olayotgan muxbirlar hujum nishoni qilinganligi bildirildi. Erdoğan O'zbekiston ziyoratini boshladi. Turkiya Jumhuriyeti Jumhur Raisi Recep Tayyip Erdoğan Toshkentda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan Ko'k saroyda kutib olindi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha Turkiya Jumhuriyeti Jumhur Raisi Recep Tayyip Erdoğan O'zbekiston poytaxti Toshkentga yetib bordi. Recep Tayyip Erdoğan bilan Mirziyoyev ayrim-ayrim hay'atlar aro elib berilgan ko'rishishlardan keyin ikki davlat o'tirsi tuzilgan kelishimlarning imzo marosimiga qatnashdi. Orqadan o'rtaq axborot e'lon qilish yig'ini ochdi. Erdoğan yana O'zbekiston parlamentida nutq so'zildi. Yasli ana va Islom Karimov xotir sarayiga gulchambira qo'ydi. Recep Tayyip Erdoğan 3 kunlik O'zbekiston ziyoratida zich o'rinlashtirilgan programmalari bo'yicha harakat qildi. Recep Tayyip Erdoğan bilan Mirziyoyev Turkiya O'zbekiston savdo sanoatchilar munbiriga qatnashdi. Erdoğan Toshkentdagi ziyoratini oxirlashtirgandan keyin seyshanba 1 may Buxoroga bordi. Recep Tayyip Erdoğanning O'zbekiston ziyoratida ba'zi ministrlar va nurg'un savdo sanoatchilar hamroh bo'ldi. Xitoy Hindiston raislari Wuhanda ko'rishdi. Xitoy davlat raisi Xi Jinping Hindiston-Xitoy munosabatining yaxshi bo'lishining hammaga foydali ekanligini bildirdi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha Xitoy davlat raisi Xi Jinping Xitoy-Hindiston munosabatlarining yaxshi bo'lishining xalqaroning tinchligi va muqimligi uchun to'liq muhim ekanligini aytdi. Xinhua agentligining bu vaqtdagi xabariga qaraganda Hindiston bosh ministri Narendra Modi Wuhan shahrida bir g'ayri-rasmiy yig'inda Xitoy davlat raisi Xi Jinping bilan ko'rishgan. Ko'rishda ikki davlat munosabatlarini kuchaytirishning muhimligini ta'kidlashgan. Xi Jinping ikki davlatning texnik yaqin strategik aloqa o'rnatishi va o'xshamasliklarni unumli usullar bilan hal qilish lozimligini eskartgan. Hindiston bosh ministri Modi Twitterda bu haqda bayonot berib, ko'rishda ikki davlat orasidagi iqtisodiy munosabatlardan sirt, yuz egilik, texnologiya, energiya, sayohatchilik va insoniy munosabatlarning tilg'a olinganligini bildirdi. Ikki davlat orasida tunji bo'lishdek alohidlikka ega, lekin rasmiy bo'lmagan bu qatimqi uchrashishning bu yil iyunda Shandong o'lkasiga qarashliq Qingdao shahrida chaqirilgan Shanghai hamkorlik tashkiloti boshliqlari yig'indan ilgari ikki davlat munosabatlariga ijobiy ta'sir qilishi mo'ljallanmoqda. Ikki davlat orasida chegara masalasi, Shizangning ruhoniy rahbari Dalai Lamaga Hindistonning ega chiqishi va tarixiy Yipak yo'lini qaytadan jonlantirishni maqsad qilgan bir balvoq va bir yo'l strategiyasiga munosabatlik o'tish yo'llariga farqliq muomala qilish qatorliq sabablar tufayli ixtiloflar mavjud. Xitoy-Hindiston munosabatlarida bultur iyunda yuz bergan chegara masalasi sababidan surkilish ko'rilgan edi. Bultur ikki davlat orasida Donglang rayonida chegaraning Xitoy tarafida Xitoy shirkatlari yo'l qurilishi olib berayotgan asnoda hindistonlik askarlar chegaradan o'tib, bu ishga to'salg'u bo'lishga urindi. Xitoy bu ishga qarata Hindistonni chegaraga tajovuz qilish bilan ayibladi. Hindistonning bultur avgust ayida askarlarini chegaradan chekindirib chiqishi bilan sal besiqqan surkilish ikki tarafning bultur sentabrda Xiamen shahrida chaqirilgan boshliqlar yig'inida oxirlashdi.